10da ertalab boshlayman. Kelganimda birinchi kolamni olib chiqib olaman. Keyin sotaman. 3 yildan beri ishlayman. Ba'zi paytda omad bermasdan ketadi. Borganman, bermagan. Man ichmaganman deb meni aldab ketgan. Uy bo'lishimni, yaxshi yashashimni xohlayman. Ota onam yo'q. Dadam tashlab ketgan kichkina paytimda. Onam vafot etgan. Mashina urib ketgan. Tengdoshlarim o'ynab yurishdi. Men ham o'ynab yurishni xohlayman, lekin men ham tirikchilik qilib yuribman. Men ham o'ynab kulib yurishim.